Rossiyada tanitirik bo'lganida balki bunaqa bo'lmasmidi? Balki ota-onasini sharoiti yo'qdir. Hamma ham boy bo'lavermaydi. Seni ham birov kamsitsa, haqorat qilsa nima qilarding? Ukangni maktabga borgisi kelmayotganligi bejizga emas qizim. To'g'risini aytsam, ish so'rab keldim. Nima? Tushunmadim. Sizdek biznesmen ayol bizani kichkina do'konimizda ko'paramdagi ko'zlar katta-katta gul yoqdi. Tushunmadim. Sizni nazar tutyapman, ismimni biladigan qiz. Ismi nima? Ismi Shaydo. Meni o'ziga Shaydo qilib qo'ydi-ku. A Shaydo qilgan bo'lsa, bu yerda nima qilib turibsiz? Oyjon, men shu qizni o'zimga moslab topdim, oyi. Uylanishga qaror qildim. Menga turmushga chiqing. Men sizga to'g'ri kelmasam kerak. Chunki men yetimman. Kambag'alman. Menga sizdan hech narsa kerak emas. Faqat siz keraksiz. Men? Ha, siz. Qolgan narsalarni keyin gaplashamiz. Xo'p. Bir soatdan keyin. Yaxshi. Siz bilan har doimgi joyimizda ko'rishamiz. Tushundim. Yana mendan yashirgan qanaqa sirlaring bor?